Mana bu to'rt futbolchi tarixda iz qoldirdi, lekin hech qachon Oltin to'p yutolmadi. To'rtinchi, Andres Inyesta. Barselonaning miyasi va Ispaniya terma jamoasining yuragi. U 2010-yilgi Jahon chempionati finalida urgan goli bilan mamlakatga g'alaba olib keldi. Oltin to'pning asosiy nomzodi edi, ammo mukofotni noqonuniy ravishda Messi oldi. Uchinchi, Zlatan Ibragimovich. U imkonsiz velosiped zarbalarini urdi. To'raymas kuchli zarbalar bilan muxlislarni hayratga soldi. Lekin u ham hech qachon Oltin to'pga ega chiqmadi. Ikkinchi, Robert Levandovski. Gollar mashinasi. O'z avlodiga xos eng yirik hujumchi. Uning statistikasi hayratlanarli. 2019 va 20-yil mavsumida 55 ta gol urdi va Bavariya bilan treble yutdi. Ammo pandemiya tufayli mukofotni bekor qilishdi. 2021-yilda ham u to'xtamadi va yana juda kuchli statistika ko'rsatdi. Ammo Oltin to'p yana Messiga berildi. Bu esa katta bahs va norozilikka sabab bo'ldi. Endi seni qiziqtiradigan savol. Oltin to'p ololmagan yana bir futbolchi bor. Unda hammasi bor edi. Dribling, tezlik, kuchli zarbalar. Undan Messining merosxo'ri chiqishi kutilgan. Lekin jarohatlar uning yo'lini to'sdi. U stadionda eng katta shoumen edi. Sen bu futbolchini topa olasanmi?